Assalomu alaykum azizlar. BBC'ning bu galgi O'zbek merosi dasturi Afg'onistondagi xabarnigorlar faoliyatiga qaratilgan. Taliban hukumatı tomonidan xabarnigorlarga qarshi qator cheklovlar kiritildi. Ayni holda ayol jurnalistlari faoliyatlari butunlay taqiqlanishi borasida ogohlantirildi. Endi cheklovlar xabarnigorlar ishiga qanday ta'sir qoldiradi? Bu mavzuni Amerikadagi mustaqil jurnalist Faridullo To'g'ri va Turkiyadagi O'zbek Pedia mas'uli Nur Ahmad Yurtosh bilan bahs qilamiz. Mehmonlar, barnomamizga xush kelibsizlar. Birinchidan, To'g'ri janoblari, so'nggi vaziyatni ko'rib turibsiz, Taliban qator cheklovlarni kiritayapti. Bu nimani anglatadi? Bu borada fikringiz nima? Buni siz uzun muddat ishlab kelgansiz bu yerda. Aslida shu matbuot Afg'onistonda o'lganini ko'rsatadi. Biz ko'rdik, Taliban kelishimini nafaqat jurnalistlarni faoliyati nima bo'ldi, jurnalistlarni faoliyatini kamayishi bilan yuzlab charafonlar ham o'rtadan ketdi. Va bu buni ko'rsatdiki, toliblar matbuot erkinligiga hech bir arzish qoyil emas va bu narsalarni bu matbuot xabar yetkazish ularga arzishi yo'q. Endi yurtdosh janoblar, mana sizga kelsak, sizning fikringiz bu haqda nima? O'tgan 20 yilda ham ko'rdikki, mana shu so'z erkinligi va demokratik qadriyatlariga boqa Afg'onistonda qator medialar ijod etilishi bilan bu yerda yuzlarcha ayol xotinlar medianing barcha bo'limlarida go'yandalik bo'lsin, kamera bo'lsin, texnikiyat har bo'limlarda o'z malakalarini oshirib, mana shu yo'ldan o'sha o'z oilalarini ro'zg'orini o'tkazish va media bo'limiga faoliyat qilish uchun ko'proq zahmat chekib faoliyat qilib borayotgan edilar. Ammo bu so'nggi cheklovlar buni ko'rsatadiki, u yerda bo'lgan o'sha taliblarning siyosati, umuman xotin-qizlarga bo'lgan siyosati kun o'tishi bilan taranglashib bormoqda va ayollar va xususan jurnalistlar o'sha o'z faoliyatlarini istagan suratlariga amalga oshirilmay kelyaptilar. To'g'ri janoblar, sizga kelsak, buni Taliban doim aytib kelganki, sizlar islom qadriyatlari va shariatga mos, ayni holda milliy manfaatlarni nazarga tutib faoliyat qilinglar deydi. Endi Talibanning bu milliy manfaatlari nima bo'lishi mumkin sizga ko'ra? Biz milliy manfaatga qarshi eskidan ham hozirgacha nima faoliyat qilganimiz, eshitdimi? Biz ko'proq o'z mardimimizda qiyinchiliklarni, dardini va shu haqiqat voqealarni biz yetkazib kelganmiz. Va buni hech bir joyi milliy manfaatga qarshi bir mavzu emas. Taliblar bir vahshiy bir guruh bo'lgani uchun va rasonalarni uchun ularni faoliyatlarini ko'rsatishi, ularni shu xarobkorliklarini ko'rsatishidan qo'rqadi. Ular milliy manfaatni pushish ostiga olib, masalan, qismiki biz islomni ular separa olib, xotinlar ustiga qilayotgan zulmni hech islom aytmagan va boshqa bir olam zulmni qilib kelayotganlari nimasiga qatoriga buni ham milliy manfaatga qarshi ishlaydi deb ko'proq talosh qilayaptilarki, rasonlarni bog'lasa va o'z faoliyatlarini, o'z qilayotgan ishlarini, o'z qilayotgan zulmlarini hech kim ko'rmasdan, ozod erkin, hech kim ularga qarshi kelmasdan bajarsalar. Biz sizlar ko'proq ko'ramiz, atroflarga menga bir necha kun oldin video keldi Bag'lon viloyatidan. Bag'lon o'zbeklarining ustiga qancha zulmlar qilgan, ularni yerini tortib olgan, tog'larni ustida havzalaridan unda borgan, ularni ustiga bir xotinni uyiga kirgan, uni ustiga zulm qilgan. Bu mavzularki toliblar mindan qo'rqadiki, biz qilayotgan ishlarimiz uchun rasonaki ularni inkos beradi, bu milliy manfaatga qarshi bir nima emas, zulmni ko'rsatadi, bulardan qo'rqadi va shu milliy manfaat postini ostiga bular talosh qiladi, hadlar aytilmasin. Endi to'g'ri janoblar, mana siz Afg'onistonda Taliban hokimiyatga qaytgandan keyin ham faoliyat qildingiz va milliy televizion shu 3-chi tillar boshlig'i sifatida vazifa olib bordingiz. O'zingiz qanday hodisalarga guvoh bo'ldingiz, qanday voqealarga guvoh bo'ldingiz va nima uchun Afg'onistonni tark etdingiz? Biz erkin faoliyat qila olmas edik. Biz borganda, jalasaga qo'shilganda bizga farmoyish berilgichi edi. Mana unday qilinglar, bunday qilinglar, bunday qilinglar.
Yani biz öz işimizde, öz hastamızda kalalmaz edik. Neçeler bir hadisani sizge aytaman ki bizde eski kormanlarımızdan biri, eski kormanlardan birini bir barnomaga fakat kuta klipini olgan edi. Radyo ehtimolan televizyon kuni, televizyon jonli kuni munosabati uchun. Uni klipini olgan edi. U bir umr shu yerga ishlagan edi, asosiga taxassusi bor edi. Uni shu nazarini televizionlar faoliyati haqida olgan edi. Unda toliblarni shu istixborot kelib qanchalar gapirdi, aytdi biz bu odamlarni muqobiliga jihod qilib keldik. Nima deb bu odamni nazarini oldilaring va televizionga nashr qildilar. Bu yerga bizni shu nimalardan mas'ullardan biri aytdi, shu odamlar berga bo'lganlar hammasi shunday ishlagan dedi. Shu yerga eskidan ishlagan bularni nazari berga nashr bo'lmasa, ular faoliyatlari nashr bo'lmasa, bu nima degan dedi. Ya'ni tobu andozagacha bularni biz bilan ta'sibi bor edi. Ular shu mafkuraga ediki, biz sizlar muqobillaringa salo ko'tardik, sizlar muqobillaringa jihod qildik, sizlar chiqarasizlar hozirga. Bu sabab bo'ldiki, biz majbur bo'lsak chiqsak, chun ishlolmaychi edik. Agar yekki kun, chun zar bor edi, niyozlari bor edi, ba'zan ishlarni biz erkin emas edik va biroz ular farmoyishiga ham ishlasak, ishlolmas edik, majbur bo'ldik ish tashlasak. Endi to'g'ri jadoblari buna bir qator odamlar hali ham ishlab kelyapti-ku, buni endi shu Tolibon idorasida, milliy televizionda siz aytyapsizki, hamma uchun ular xavfu xatar tug'dirdi. Xo'p, ko'p ozda ular ham. Ba'zan bor shu eskidan ham shu mafkuraga edi. Ba'zilar majbur, boshqa ishi yo'q. Nima ish qilsin? Boshqa majburiyatdan ular nima farmoyish beradi, shuni qiladi. Chun bolalariga, avlodiga bir lo'g'ma non olib borsa-vi. Kormanlar ko'bi, televizion kormanlari ko'bini, rasona kormanlarini ko'bini bilasizki, shu Afg'onistonda eng zaif u bechora u g'arib tabaqalarida. Meni xabarim bor, bir ikki oy ishdan qolgan, meni hamkorlarim hatto uyini gilamigacha sotib o'z ro'zg'orini tebratdi. Hol nima ish qilsin ular? Majburlar, majburiyatdan boshqa ish yo'q. Ular farmoyishiga qarab, ularni polisiga qarab, nima desa ularni og'ziga qarab ish qilib keladi. Bu rasona bo'lmadi, bu erkinlik bo'lmadi. Endi yurtdosh deb sizga kelsak, buna suhbatlarni ham eshitdingiz, so'nggi vaziyatlardan ham boxabarsiz. Bunday bir vaziyatda bu matbuotning oqibati nima bo'ladi? Shu erkin faoliyat qilayotgan rasonalar vaziyati qanday bo'lishi mumkin? Hozirgi vaziyat nihoyat yomon. O'shandaki xabarchilardan ham, media faollari Afg'onistonda bo'lsin, xorijda bo'lsin ham, ular ham mana shu so'nggi vaziyatlardan o'z xavotirlarini izhor qilib kelyaptilarki, so'z erkinligi butunlay yo'qoladi Afg'onistonda bunday bir hokimiyat surganda. Talablar o'sha medioga bo'lgan qattiq qo'l siyosatlarini davom etaversa, u yerga erkinlik degan, so'z erkinligi degan, matbuot degan bir narsa qolmaydi. To'g'ri jinoblar aytgandek, biz ham hozir Afg'onistonda faoliyat qilib turgan mediolarga, rasmlarga ishlagan hamkasblarimiz bilan kundalik aloqadamiz, irtibotdamiz. Ular ham aynan mana shu to'g'ri jinoblar aytgan gaplar ustida ta'kidlaydilar. Bir xabarni erkin suratda biz nashr qilolmaymiz. Bir xabarni nashr qilmoqchi bo'lsak, oldindan hukumatni o'sha media boshqarmalari va rasmiylardan ruxsat olmasdan biz bir ichki tavlidot, bir daxliy xabarlarni o'z yonimizga tuzatib betaraf shaklga va xalqning asosiy qiyinchiliklari bo'lgan ba'zi qiyinchiliklarni nashr ettirish uchun, inkos topish uchun biz rasmiylardan so'rashimiz kerak. Bunday bir vaziyatda so'z erkinligidan degan bir narsa hozir ham qolmagan Afg'onistonda. So'z erkinlik demoqchi bo'lsak, unday bir vaziyat yo'q hozir Afg'onistonda. Shu uchun ham bu vaziyat shunday davom topib ketaversa, butunlay surat Afg'onistonda erkinlik degan o'sha mustaqil jurnalistlar faoliyatlari va media faoliyatlari hammasi butunlay nobud bo'ladi va Afg'onistonda bo'layotgan voqea va hodisalar dunyoga o'sha to'g'riligicha nimasaki yuz berayotgan kundalik voqealarni dunyoga inakos berishga hech qanday bir yo'l qo'yilmaydi. Bu Afg'oniston kelajagi uchun nihoyat xatarli deb o'ylayman men ham. Endi vaziyat shunday ekan, nihoyat nima qilish kerak? Buni Afg'onistonda bo'lgan xabarnigorlar erkin faoliyat qilishiga qodir emas ekan,
و مستقل خبر یورتishga قادر emas ekan. Nihoyat nima qilish kerak? Shunday bir holatda buni dunyo ham ko'rib o'tiribdi. Dunyo jamoatchiligi va so'z erkinligidan himoyachi xalqaro tashkilotlar ham vaziyatni kuzatib turgan. Ammo bularni kelajagi nima bo'lishi uchun qanday bir yechim yo'l topish uchun hozirgacha hech kim ulgurmagan. Xalqaro tashkilotlar va Afg'onistondan tashqarida faoliyat qilayotgan xabarnigorlarda mudofaachi tashkilotlar va dunyo jamoatchiligi kundalik bahslariga hatto Birlashgan Millatlar tashkilotining amniyat kengashida bu bahs bo'ldi. Afg'oniston uchun ayrim yig'inlar, konferanslar bo'lib o'tyapti. Hozirgacha mutaassifona qanday bir Afg'onistonni kelajagini tuzatish uchun qanday bir yechim yo'l topilmagan va bu haqda hech qanday bir o'zgarish ham kelmagan va boshqa bir tomondan toliblar guruhi hozirgi hokimiyat biz hamma narsa joyiga deb dunyoni aldamoqchi bo'lyapmi va yo ham dunyo jamoatchiligi dunyodagi boshqa siyosiy o'zgarishlar, katta urushlar sabab Afg'onistonga unchalik tavajjuh qaratilmagani bois bu vaziyat hamon davom etmoqda. To'g'risi sizga kelsak, mana yaqinda shu erkin matbuotni qo'llab-quvvatlayotgan NAY tashkiloti o'z faoliyatini to'xtatdi. Garchi bu vaqtinchalik dedi. Endi mana shunday bu erkin matbuotni himoya qilayotgan tashkilotlar faoliyati to'xtashi bu Afg'onistondagi xabarnigorlarga qanday ta'sir qoldiradi? Umuman shu matbuotda qanday ta'sir qoldiradi? Shu NAYni faoliyatini to'xtatishi nima ma'noga? Ya'ni buki ish qila olmaydi. Afg'oniston toliblarni soyasi ostiga hech bir ish qila olmaydi. Ya'ni buki matbuotni o'lgani degani. Bu Afg'onistonga salbiy ta'siroti bor. Ko'rib turibmiz biz hech bir voqeadan Afg'onistondan haqiqiy bir voqeadan biz xabar bo'la olmaymiz. Hech bir Afg'onistonni rasmiyati ta'sir qila olmaydi. BBC tashqarida turib, masalan, bir necha boshqa rasmiyatlar bor tashqarida turib, buni ham mahall yashovchilaridan xabar olib, ma'lumotlar olib nashr qiladi. Bu nima degani? Yurtdosh deb aytdi, masalan, toliblar ko'proq kushish qilyaptirki, jonga o'zlarini boshqacha ko'rsatsin. Va ular boshqacha ko'rsatishi shuki, rasmiyatlarni xafa qilsa, jurnalistlarni bog'lasa, jurnalistlarni erkin faoliyat qilgani qo'ymasa, necha kun shoyid edik, nechalar jurnalistni ushladilar, olib borib banda qildi va ular mana shuki toliblar xohlamaydi, toliblar bu sohadan qo'rqadi. Salbiy ta'siroti yuzlarcha xabarnigor ishdan qoladi, yuzlarcha odam bekor bo'ladi va jamiyatga nima fojia keladi, buni asosan bilamiz hammamiz. Masalan, bir odam hech narsa topmasa, so'ng unda nima ishlar qiladi, nima ishlarga majbur bo'ladi qilsa, uni ko'rib kelyapmiz hammamiz. Endi sizga qaytib kelamiz. Yurtdosh Semini Tolibon so'nggi uchrashuvida shu matbuot faollari bilan Amr bil Ma'ruf va Nahy Munkar mas'ullari ayollarni yuzlari yopib, faqat ko'zlari ko'rinib xabar aytishlari mumkin. Keyin erkaklar bilan birga turib savol bermasligi kerak va boshlovchilik qilmasligi kerak degan fikrni bildirgan. Agar bunga e'tibor berilmasa, ehtimolan bularning faoliyati butunlay taqiqlanishi mumkin degan. Endi bu nimani anglatadi? Mana shu bu vaziyat agar deylik, bunga e'tibor berilmasa. Bu bir siyosiy bir harakat, chunki bular toliblar umuman xotin-qizlarga ahamiyat bermay, o'sha jamoani bir bo'limini 3 yildan beri zodan olib tashlagan xotin-qizlar ijtimoiy faoliyatlarga samolat ola olmaydilar. Davlat idoralariga katta vazifalarga, mansablarga ishla olmaydilar. Oldingi hukumatga bilamizki, hatto vazir, vakil, qozi va boshqa bo'limlarda xotin-qizlarning faoliyati kengayib borayotgandi. Ammo hozirgi zamonda hammasi cheklanib qolgan va 100 tadan bitta xabarnigor ham bo'lsa xotinlardan hozir o'sha o'z qo'rqib, o'sha istagan shakliga, o'sha so'z erkinligidan foydalanib, o'sha jurnalizm bergan qoida qonunlarga murojaat qilib harakat qila olmaydilar. Bu toliblarni xotinlarga qarshi bo'lgan siyosatini ko'rsatadi. Chunki ular o'sha hijobni jiddiy shaklga murojaat qilib, o'sha o'z faoliyatlarini ilgari olib boryaptilar. Bunga bir qanday bir dalil bo'la olmaydiki, hozir Afg'onistonda ayol xabarnigorlar o'sha islom arishlariga murojaat qilmasdan faoliyat qiladi degan gaplar aslo to'g'ri emas meni fikrimcha. Endi esa Afg'onistondagi bir qator jurnalistlarning NAY tashkiloti faoliyati to'xtagani haqidagi fikrlarini tomosha qilaylik. NAY nihoyatda hamisha
o'zbek jurnalistlari uchun ya'ni bularni donishmandlarga, sati donishmandlarga ma'rifa qilgan tillari uchun bularni ishlashi uchun va hamda faoliyatlari naynihodini shu o'zbek turk jurnalistlari uchun ijtimoiy faoliyatlari, madaniy faoliyatlari ham ko'pda hamisha shular uchun siz yoqori qilardilar, siz bilan qilardilar, ya'ni seslarni chiqarardilar. Ya'ni agar buni yopishi bizlarga zarari ko'proq, chunki bizlar shuni qaftariga is qilardiki, bizlarni bir himoyatimiz bor, ya'ni o'zbek jurnalistlarni bir himoyat kunindasi borki, ses bilan qiladi. Ya'ni biz buni bo'lishi bizlarga ko'p mufidu, bizlarga foydali. Agar bo'lmasa, bizlar o'zimizni ham ehsos qilamiz, ham bizlarning tilimiz uchun, ham farhangimiz uchun, ham turk jurnalistlari uchun. 17 yil bo'ladiki, bu nayhodi Afg'oniston erkin jurnalistlarni himoyat qilish uchun, orqadoshlik bildirish uchun va qiyinchiliklarni hal qilish uchun va bularning yeshigi yo sesi bo'lish uchun faoliyat qilgan edi. Shunday bir hassos sharoitda, shunday bir vaqtda bu buyuk nayhodi nomli faoliyatini to'xtatishi albatta erkin jurnalistlar uchun, Afg'oniston jurnalistlari uchun katta bir negaronlik va bir katta tashvishlik va qayg'uli bir xabar. Shuning uchun Afg'onistonda yashayotgan erkin jurnalistlarni faoliyati qaytadan tiriktirish uchun va bularning mushkulalarini, qiyinchiliklarini hal qilish uchun bizning ayniqsa shu erkin jurnalistlarning istagi shuki, shu nayhodi qaytadan bunday bir qarorga tajdidi nazar qilib, ya'ni faoliyatini har holda bo'lsa ham erkin jurnalistlar bilan birga bo'lib yondashib faoliyatini boshlasa va qaytadan tajdid nazar qilsa juda yaxshi bo'ladi. Ammo menimcha Toliban bor, Toliban tomonidan mediyalar va rasmiylarga qarshi qattiq mahdudiyatlar, yomon sharoitlar bor. Bu idora yana nafaqat ishga boshlasa va faoliyat qilsa. Va bu idora borligi Afg'onistonda shunchalik muhim va ahamiyatliki, 4 yillik jurnalizm darsini necha oyga sizga qulay va sodda shaklga o'rgatib berardi. Men o'zim ham shoyid edimki, o'rga Kobul bilim yurtida o'qigan talabalar, muassislar o'rga kelib, yana ham jurnalizmni amaliy shaklda ishlardilar, amaliy shaklda o'rganardilar, to yaxshiroq jurnalist sohasiga faoliyat qilsalar. Men o'zim ham jurnalizmni Nay Media Institute'ga o'qiganman va ko'p yaxshi xotiralarim bor yerda. Nay tashkiloti faoliyati borasida afg'on jurnalistlari fikrlari edi. To'g'ri janoblar, mana sizga kelsak, endi Afg'oniston ishkarisidagi xabarnigorlar ham jiddiy tashvishda. Ya'ni shunday bir sharoitda bu jurnalistlarni qo'llab-quvvatlash uchun nima qilish kerak? Mana bu tashqarida bo'lgan tashkilotlarning asosiy vazifasi nima bo'ladi? Xo'p, toliblar, mening nazarimdan toliblar ustiga ko'proq bosim keltirsalar va biroz bilmadim, bu qaysi shakliga bo'ladi yo boshqa rasonalar ularda ishga olsa yo chiqarsa bu yerdan, ko'proq meni Afg'onistonda yashaganim uchun, faol bo'lganim uchun, toliblarni ko'rib tonib kelganim uchun men ko'p bola bir yaxshi nazarim yo'qki ularni ro'zgoriga yo vaziyatiga o'zgarish keltirish uchun bir ish bo'lsa Afg'onistonni ichiga xususan. Chun toliblar hech bir nimaga xostga bosh egmaydi, hech bir xostni ham qabul qilmaydi. Endi mana siz aytayapsizki, hech bir yo'l yuruq yo'q, shundaymi? Chun toliblarni tanimiz, toliblarni ko'rib kelyapmiz, toliblarni siyosatini ko'rib kelyapmiz. Agar xohlasak, biz Afg'onistonni ichiga bo'lgan jurnalistlarni vaziyatiga biroz o'zgarish keltirsak, yo jamiy jihoni bir Afg'onistonni ichiga imkoni yo'q. Chunki xohlamaydi. Siz Afg'onistonni ichiga agar bir barnoma, bir iqdom qilmoqchi bo'lsangiz, boyat toliblarni zarabinnosdan o'tsangiz, undan so'ng bir ish qilsangiz. U toliblarni zarabinnosdan o'tib bir ish qilmoqchi bo'lsangiz, ta'nim bo'lmagan bir ish. Yurtdosh deb siz nima demoqchisiz mana to'g'ri septing fikriga? O'shandaki bilamiz, so'nggi paytlarda
طالبلر گروه بلن خارجی مملکتلر اوروبا برلگ امریکا خوشمیلتلر و یا هم دنیا جماعتلگی نیم وکالت خودلر کابل ده فعالیت قلب و شاید طالبلر زعف نقطلر نصدگا فشار کلترب ترگلر منشو بولملر منشو to'g'rida mana shu so'z erkinligi Afg'onistonda demokratiya o'lmasin, so'z erkinligi nobud bo'lmasin uchun xalqaro tashkilotlar mana shu xabarnigorlardan media faollari dodxonlik qilib mana shu xalqaro yig'inlarga ham mana shu xabarnigorlarni vaziyatini yoritadigan mavzularni guzorishlarni o'rtaga chiqarib va buni hal yo'li uchun talablarga diplomatik yo'ldan siyosiy va diplomatik aloqalar yo'lidan bosim o'tkazishlari kerak. Va shu tarixdan bo'la oladiki toliblar o'sha qattiqqo'l siyosatini xabarnigorlarga qarshi biroz yumshatsa va xabarnigorlar yaxshi suratda faoliyat qila olsa. Yurtdosh Temur, siz aytyapsizki dunyo jamoatchiligi bu Yevropa birligi boshqa davlatlar Tolibonga bosim o'tkazsin, lekin buni yig'inlar o'tkazilyapti, keskin bayonotlar berilyapti, Tolibon bu kabi cheklovlarni to'xtatsin mutlaq deb jiddiy ogohlantirilyaptir, lekin nega bu natija bermayaptir? Natija birdan tabanki bermaydi, chun hozir talablarni hokimiyati qarib 3 yil bo'lganda, 3 yildan 2 yilgacha dunyo ham sessizladi, inson haqlari mudofaachi tashkilotlar ham Afg'oniston xususida sessiz qolganlardi. Ammo so'nggi 6-7 oy ichida harakatlar boshlangan, ba'zi mamlakatlarda umumiy yig'inlar, konferanslar bo'lib o'tyaptiki, xoyna-xoy bular ta'sirsiz qolmaydi. Bu nihoyat kelib-kelib bu mavzular bahs bo'laverganda, mavzular o'rtaga tashlanganda nihoyiy suratda oxir-oqibatda bir kelishuvga erishiladi. Tabiiyki, agar Afg'oniston bunday bir sarnavshsiz shaklga qolmaydi, dunyo bunga ko'z qaratadi. Ko'z qaratgandan keyin mana shu yig'inlar bois bo'lib bir asosiy yo'l topiladi Afg'oniston kelajagi uchun va menimcha bu xabarnigorlarning faoliyati ham ishlari ham bu shaklga qolmaydi. Mana shu siyosiy muzokaralar, fikr almashuvlari, yig'inlar, konferanslar bo'laversa, tabiiyki bunga bir kun bo'lmasa bir kun talablar ham majbur qoladiki bosh yensa, chunki hozir Afg'onistonda hokimiyatni istamoqchi bo'lsalar, ular hokimiyat qilmoqchi bo'lsalar, dunyodan ayrı, jahondan ayrı Afg'oniston degan bir mamlakat o'z boshiga o'z boshimcha qolmaydi. Bu balkim bir maqtai zamondir, ammo borib-borib bular bir o'sha bir asosiy yo'l, yechim yo'l topiladi degan fikrdaman. Umidvormanki, bu ishlar amalga oshsa. To'g'ri janoblari, siz ham yurtdoshlar fikriga qo'shilasizmi? Men aytmayman bu natija qoladi. Men aytmayman bosimlar shunday nima bo'lsa, natijasi bo'lmasa, bu natija bo'lsa, vali natija beradi bular. Natija beradi zamoniki ular ham ba'zi xoslar bo'ladi bu yerda. U vaqt uncha ki biz xohlaymiz, biz aytamizki, aqal matbuot erkinligi, matbuot shunda biroz yashasin, biroz zindalik qilsin, biroz nafas tortsin va o'sha umid. Tolibon doim aytib kelgan, biz hurmatimiz bor, biz faqat shu shariatga mos faoliyat qilsin deyaptirlar. Ya'ni buni dunyoning gapini ham eshitamiz deyaptir. Keyin buni so'z erkinligi ham bu yerda yaxshi deyaptir. Xabarnigorlar bilan uchrashayapmiz deyaptir. Bular hammasi shunday bir ramzi shaklda hech qanday natijasiz deyapsiz, shundaymi? To'g'risi? Natija bermaydi. Biz shu hozir aytadi, qizlar shariat nimasiga mos ishlasin. Biz tollarni shu yagona davlati rasonasi televizionning milliy brandda bir ayol yo'q, hammasini chiqarib javob bergan. Bitta ayol shu hozir ishlamaydi. Bu nima degan? Bu tollarni ustiga bo'lgan bosimlarni ta'sirimi yo talablarni hech bir qonunga, hech bir bosimga bo'yin egmaganim. Yani men bu natijaga yetishamanki, buni aytamanki, talablar hech bir qonun, qoida, hech bir bosimga bo'yin egmaydi. Endi to'g'risi buni milliy televiziyada o'zgarishlar olib keldi, odamlarni kamaytirdi, o'z siyosatiga qarab ish olib bordi. Hatto bu milliy televiziyani masjidga aylantirgan degan gaplar ham chiqdi. Endi sizlar o'shanda mas'ul sifatida biron bir munosabat bildirdilaringizmi yoki biron bir fikr bildirdilaringizmi bunday bo'lmasin, bunday bo'lsin degan gap?
bir dostonni qisqa qilay, men ko'proq biz barnomalarimiz tashqaridan sap bo'lmas edi, chunki imkoniyat yo'q edi. YouTube'dan biron barnomalarni ko'rsak, ularni download qilsak, shu sesini nima qilib, narishan qilib, bu shakliga barnoma bersak. Bir kun meni shu YouTube umuman barnomalarimizga muzik background bo'ladi. Bu men shu nimani saylayotgan vaqtga shu barnomalar qaysi bo'lsa o'bachilarga bersam o'shani jo'rlayotgan vaqtga shu baland eshitib ham muzik backgroundi bor ekan buni pastga bo'lgan tolblarni odamlari eshitgan men xabarim yo'q bir tolib darvozani shunday betaqtaq daftar darvozasini ochdi keldi salo qo'liga muqovasi qo'liga pochalari baland men terkaldim buyuring sen qo'shiq eshitasan dedi qo'shiq eshitasan katta odamsan eshitma demayman tan ko'rmayin shu shakliga va mendan bir kalima ham eshitmay chiqib ketdi ya'ni siz unda bu vaziyatga bu nimaga darvozangizni og'ziga bir to'rtta vashi bo'lganga siz qaysi shaklga fikringizni ularga ayta olasiz qaysi jur'at bilan fikringizni ayta olasiz imkoni yo'q fikr bildirishga mana shunday fazoga ishlash qanchalik oson buni endi vaziyat shunday ekan to'g'risi ishlash hech oson emas ishlash ko'p qiyin nima deymiz mardim gapisan bo'lgan mardimni nazar nimasini olib shu fikrini olib qanday bir barnoma qo'yish bo'ladi buni ko'rasiz bir barnoma tuzatmoqchi bo'larsiz va bir tomondan siz bir gurunniki ustingizga tevangizga turgan hokimingiz uni nazarini ham boyat nimaga olsangiz va bular u narsalarni xohlamaydi bular bir ozgina bir gap og'zingizdan xato kelsa sizni mukammal kufrga barobar qiladi siz ham vaqtdan zavq bilan ishlamoqchi bo'lasiz ham buyoqdan bir qo'rqish bo'lgan holatda siz qanday ishlaysiz to'g'ri sayibning shu o'zi shohid bo'lgan o'zi yuzma yuz bo'lgan shu hodisalarni ham aytib berdi eshitdingiz sizni fikringiz bu borada nimadi mana siz ham afg'onistondagi jurnalistlar bilan doim aloqadasiz va turkiyadan turib ko'proq shu xabarlarni yoritib kelyapsiz mana shunday mavzular yuz berganda xabarnigorlar o'zi o'z asosiy haqlaridan difo qilmoqchi bo'lganda yo jurnalizm qoida qonunlariga murojaat qilib ba'zi ishlarni qilmoqchi bo'lganda ularga ular muxolifat qilib va ularni to'g'ridan to'g'ri qamoqxonaga eltib hatto istihbarotga shilab nima ish qilasan qayerga borasan hatto sen josuslikka ayblab va xorijiy mamlakatlar bilan aloqada borliklarga ayblab ularni turli bahonalar bilan o'sha medioga ishlashdan yuraklarini savdadilar bu shu uchun hozirgi vaziyatni hammamiz mutaassifona ko'rib kelyapmiz ammo bunga o'sha chora yo'q bu yerda yashayotgan xabarnigorlar ham mana shunga ko'ngan ortiqcha bunday bir sharoitda nima bo'lsa bo'lsin tavakkal o'ziga deb to'xtashdan boshqa choralar yo'q shu uchun eng so'nggi chora shuni ko'rib vaziyatga qarab o'shanday harakat qilib kelyaptilar mutaassifona xabarnigorlar eng so'nggi savol to'g'risi sizga kelsak buni endi aytib o'tgan mavzular va qiyinchiliklarga qaraganda afg'onistonda so'z erkinligi kelajagini qanday ko'rasiz ho'p tolibon hukumati davom qilganda so'z erkinligi degan bir mavzu qolmaydi agar tolibon hukumati shu shakliga shu nimaga davom qilsa ammo biz ayta olamiz agar toliblarni zihniyatiga ba'zan jihon jamoasi bilan ba'zan diplomatsiya sozishlar qilganda agar tag'irot kelsa biroz umidvor bo'la olamiz vali hozirgi zihniyat bilan hozirgi fikr bilan afg'onistonda so'z erkinligini umidiga boyat bo'lmasak da'vatimizni qabul etib barnomada ishtirok etganlaringiz uchun katta rahmat dasturimiz shu yerda o'z nihoyasiga yetadi sog' salomat bo'ling